Assalomu alaykum obunachilar. Videoni oxirigacha ko'rib, like'larni bosib turasizlar. Bugun o'zgacha video bo'ladi. Qo'ylar 100 boshqa yaqin qo'ylar bor. Barralardan bor, yemga tayyorlaridan bor. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Video yoqqan bo'lsa bittadan like. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, qo'zi qo'chqar ishqibozlari. Obunachilar video boshidan bittadan like ta urib, videoni maksimal darajada tarqatib tursalar, unda xolasa biz qo'ylarni o'ta zo'r joyiga yetib kelganmiz. Videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan arzonchi, optimchi, ya'ni yangi obunachimizdan yangi partiya mana shunaqa qo'ylarni o'ta zo'rlaridan yetib keladi. Obunachilar, xudo xolasa bugunga bir 5-6 partiya qo'ylarimiz chiqadi. Qaysi birlari yoqsa aloqa chiqib, bemalol sotib olishlaring mumkin. Bundaqa yemga tayyor qo'chqorlari kelgan ekan. Odiljon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar. Hammalariga kattadan katta salom. Like bosib, tirsillatib, kommentlar yozib turasizlar. Bugun o'zgacha video bo'ladi. Barra qo'zi boshlandi obunachilar. Barra qo'zilar ham bor, xudo xolasa. Yemda tayyor qo'ylar bor. Mana, xudo xolasa. Endi Odiljon, birinchi partiyamizga soni nechta? Birinchi partiyamizga soni 18 dona. 18 dona. Zo'r, hozir chiqib turgan, qurbonlikka tayyor bo'lgan semiz qo'ylardan kelgan. Xudo xolasa. Narxi arzon bo'ladi bugun, ha? Narxlar sindiraveradi. Birinchi partiya soni 18 dona, hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, xudo xolasa. Olib, maza qilib, boqaman degan kelarimizga bemalol tavsiya beraveramiz. O'ta uzun, go'shtdor bo'ladigan qo'ylar. Qurolliqqa boqaman degan kelarimizga tayyor. Olasiz, uyingizga borasiz, yemni beraverasiz. Mana ichida 3 dona bundaqa sariqlari bor. Dumbalari ham kelishgan, obunachilar undaqalik solpi dumba undaqa hammasi yorma dumba. Qo'ylar nihoyatda uzun, xudo xolasa. Suyaklik variantidan. Obunachilar lakasi yaqin bo'lsa ustiga kelib ko'rsalang, xudo xolasa aniq shu qo'ylarni olasizlar. Chunki bu qo'y fermadan xolasa hali hech kim olib chiqib ketmagan. Bundan bari ham olib chiqib ketmaydi mana. Quloq voshi butun, yarimidan yarim bir 50%, 60% quloq voshi butun, lekin qo'ylar o'ta arzon, xudo xolasa narxi. Bular yeb ichishini sinovdan o'tdimi, Odiljon? Bir hafta 10 kun sinab olishaveradi. Yana sizdan olib ketgandan keyin sinab olishaveradi, xudo xolasa. Bemalol sinab olishaveradi. Yemini yeb turibdi. Yemini yeb turibdi, xudo Uyga xolasa. boqqan tashab qo'yadi bo'lib, ozdan pukera olib qolib sotyapmiz. Ha, lekin xudo xolasa. Qo'ylar kechqurun bir chinidan yemini yeb turibdi. Yemini yeb turibdi. O'zi bilinib turibdi mana. Hammasi mana. Qonunlarni qarang, yeb ichish. Xudo xolasa buni Odiljon narxini bomba qiling bugun bitta, xudo xolasa obunachilar shunday ko'rganda uka chiqarib hammasini deyishsin, xudo xolasa baraka topadan qilib bering. O'tirmayman. Boladan anchayni aytaman. Boladan. Partiya ko'p. 400 ming so'mdan Toshkentgacha dastlaka qilib yetkazib beraman. 5 million 400 ming so'mdan hammasini olishsa o'tib berasizmi? Hammani olishsa 18 dani. 18. Dastlabkasini qayergacha qilib beramiz, Odiljon? Toshkentgacha qilib beramiz. Toshkentgacha. Endi buni hamma sharoit haqli yarmini olishsa hech pul qanaqa bo'ladi? Shunday tanlashmaydi yarmini. Shunday chiqarishadi, cho'pancha bo'lishadi. Ha, shunday bo'lib olishadi. Ha, ayirishmaydi, shunday. 8 tami sindiraman degan gapim bor, o'sha narxdan ketaveradi. 5 million 400 ming so'mdan ketaveradi. Lekin endi optimiga o'tib bermasangiz bo'lmaydi, Odiljon. Qo'ylar ham yaxshi. Videoda o'tim, xudo xolasa. Men qarang, gap teshib turing, like-ni bosa kommentariyaga. Odiljon otangga rahmat, gazini bos deb ketishadi. Chiroyli qilib o'tib bering, xudo xolasa, obunachilar go'shin. 5 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dastlabki. Telefon qilishsin, xayriga ham o'tib beraman. 5 million 300 ming so'mdan. Mana obunachilar, xudo xolasa 5 million 300 ming so'mdan hammasini yana olasizlar, hammasini olsalaring, xudo xolasa. Dastlabkasini qilib, chiroyli qilib yetkazib olib beradi. Obunachilar arzon bo'ldi, xudo xolasa shoshilib qoling. Bundaqa variant ha deb ham kela olmaydi. Xudo xolasa obunachilar mana keyingi partiyalarimizga ham qo'chqorni o'ta zo'rlarida. Odiljon soni nechta? Buni ham soni 18 dona. Buni ham soni 18 dona. 4 dona sarig'i, bitta ko'ki bor ekan, lekin qo'chqorlar o'ta o'ynab turgan variantida. Xudo xolasa. Buni yoshayliklar necha oylik? Buni yoshayliklar 11 oylik atrofida. 11 oylik atrofida. Bo'y baslarini nechiga beramiz? Ingichkaroq. 80 plyusga olishaveradi. 80 plyusga mana obunachilar ko'rib turibsizlar. Hammasi o'ynab turibdi mana. Hammasi sog'lom, xudo xolasa. Yeb ichishi yaxshimi? Sinovdan o'tdimi, Odiljon? Bir hafta 3 kun sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi, xudo xolasa.
Bir hafta 10 kun sinab olishaveradi Odiljon, xudo xolasa. Aka, endi buni narxini 50 ming o'tib beraman, 100 ming o'tib beraman demayman-da, dangalini aytaman. Dangalini aytib qo'ying Odiljon, bugun o'zi partiya ko'p ekan, qo'ylaringiz ham ko'p ekan, xudo xolasa. Buni ukoldorlari ham bo'lgan. Ukoldori vaksinalari bo'lgan, ha? Hisob nasab qilishmaydi borgandan keyin. Birinchi partiyaniki ham bo'lganmi? Birinchi partiyaniki ham bo'lgan, juni olingan. Ammo bundan keyingilarniki bo'lmagan. Ha, aytib o'tib ketish kerak, obunachilar mana. Oxirida aytaman, 5 million so'mdan Toshkentgacha dastlabki qilib beraman. 5 million so'mdan 5 million so'mdan Toshkentgacha yetkazib olib berib beraman, 50 ming o'tib beraman deyish kerak yo'q. kerak yo'q. Boladan gapni gapirishlar, gap yo'q, xudo xolasa. Obunachilar 5 million so'mdan Toshkentgacha yetkazib olib beradi ukamiz. Xudo xolasa olsalaring haydi sunnatiga bir nima o'tib beradi. Lekin qo'ylar xudo xolasa o'ta go'zal, o'ynab turgan narsalar. Oyoq qo'li uzun, nihoyatda kelishilgan qo'ylar. Mana o'zdan ko'raverasizlar. Hammasi o'sha kam dumba. Toshkentlik akalarimiz suyo degan variant bilan xudo xolasa. Olib yemga tashlasangiz, sal kunda bular ham katta bo'lib, o'sha qurbonlikqa tayyorlab yuboradigan variantdan qoladi xudo xolasa. Barralar bor aka. Barralar ham yemini yeb turibdi. Ertadan man kechqurun yarim kasada yemini yeb turibdi. Barralarga ham beryapsizmi? O'tiryapti. Bo'ldi, xudo xolasa. Endi bundan ketinga barralarmi oldi? Barralarini boshlaymiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Endi o'sha barralarga navbat beramiz. Obunachilar mana xudo xolasa keyingi partiyalarimizga barra so'ragan akalarimizga barralarni o'ta zo'rlaridan yetib keldi. Soni nechta? Soni 26 dona. Soni 26 dona sutga to'ygan variantda. Inasini maza qilib yemgan variantda mana. Hammasi shu yem hashagini yeb, bemalol yemlarni yo'radigan variantda. Xudo xolasa. Sog'lom. Lekin o'ta Bo'yi bor. ha, 80 plyus. 80 plyus xudo xolasa. 75 ga olishsa, 7 ishlarni nechga garantiya berasiz bularni? Yemamoqchi bor. bo'ldim. Bemalol sinab olishaveradi. Mana toza hisori so'ragan akalarimizga barralar o'ta zo'rlaridan yetib keldi. Soni ham 26 dona. Hammasi qo'chqormi Odiljon bu? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qaranglar, yaltillaydigan variantda. Boshlar quyosh bo'lsa, yalt aytib turadi lekin. Xolos. Qo'yiladi, qarang, dumbasi ham o'ta kelishiga. Yorma dumba. Hali osilgan dumba bunday yo'q. Yissa lakasa tashlab beramiz. Yo'qsa menga ashpartiyadan 4 ta, 2 ta video tashlab bering. Sotaverasiz, xudo xolasa. Ha, Telegramda yozishsa bemalol tashlab beraveramiz videolarini. Bo'ldi mana. Obunachilar videoda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, lekin qo'ylar o'ta bo'lakcha. Lakassalar yaqin bo'lsa, ustiga kelib ko'rsalaring aniq olasizlar. Ichida bir dona sarig'i, qog'oni qora kashdan simjullaridan. Qo'ylar o'ta zo'r. Pachag'i, unaqa narsalar yo'q. Hammasi bir xil. Mana o'ynab turgan variantida. Obunachilar sal kunda bular ham katta qo'chqor bo'lib qoladi. Uyingizda nevarangizmi, o'g'lingizga ham berib, bir ertanman kechqurun bir ko'chaga haydab qo'ysa, qo'ylar o'ta o'zini qo'yib yuboradigan variantida. Odiljon buni narxini bitta bomba qilib aytingchi, xudo xolasa olishadi. Mana qarang, garbanozlarni qarang, buni qo'ydi. Uzoqdan olyapmiz obunachilar mana. Haligi yaqin unaqa emas, xolos, uzoqdan. 4 million 100 ming so'mdan qayergacha dastlabki? Toshkentgacha. Ular ham Toshkentgacha. Samarqandgacha beribsizlar, nega obunachilar bo'lsa, ozgina yerga qo'yib yuborishsa. Dastlabkasiga chali qilishlarning mana bu qo'ydi qarang. 4 million 100 ming so'mdan o'tib beradigan xonasi bor Odiljon, ha? Nech puldan o'tib berasiz? Mana shu videoda o'tib bering. 50 ming so'mda o'tib beramiz. 50 ming sizga yarashmaydi. 50 ming bo'lgan bo'lsa obunachilar so'rashmaydi ham. O'zi dagar ekan. Like-da bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb ketishadi. 4 million so'mdan bo'ladimi? Toshkentgacha dastlabki 4 million so'mdan hammasini olishadi, yana bir nima o'tib berasiz. Ayyomda. Yo, endi obunachilar daxol duo qilib qo'yishadi. Endi obunachilar tomon bo'laman-da, men endi siz tomon o'zingiz bo'lasiz. Keling 4 million so'mdan hammasini bir joyga olishadi, chiroyli qilib o'tib berasiz, Odiljon. Hayriga o'tib beramiz. Hayriga mana. Hayri bordi, barakasi bor deyishga Odiljon xudo xolasa mana. Nima aloqa? Aloqa chiqarasizlar obunachilar. Qo'ylar xudo xolasa o'ta zo'r. Xudo xolasa obunachilar keyingi partiyalarimizga, so'nggi partiyalarimizga bundan oldin qo'yiladi, kenja to'ylari xudo xolasa. Qo'yiladi, qarang, buni sariqladi. Olib zotga baqsangiz, quloqlarini qarang. Mashalloh, xudo xolasa. Soni nechta Odiljon buni? Soni 12 dona. 12 dona, bir qo'ra. Xudo xolasa o'ta
zo'r bo'lib ketadi. Bular ham sutga to'ygan, yem hashagini bemalol yeb, yemini yo'radi. Xudo xolasa oxirlarga yeb mana bu dumbalarni qarang, obunachilar. Olib, qo'lda chizilganga o'xshaydi. Ko'z tegmasin obunachilar. Hammamizga nasib qilsin mana shunaqa qo'zi qo'chqorlarni boqish. Buni yoshligini necha oylikka beramiz, Odiljon? Bularni 3,5 oy, 4 oylikka beramiz. 3,5 oy, 4 oylik. Sariq qarang janavardi. Voh, qarang. Ozgina baqib qo'ysa buni. O'ta zo'r bo'lib ketadi, xudo xolasa. Yarbonuslarini ko'rsating. Qulon boshlarini uzunligini qarang, toza qonli ekan. Odiljon buni narxini bitta bomba qiling bo'ldi, xudo xolasa. Shunday ko'rdim deyishganda olishadan qilib qo'ying bo'ldi. Boladan keyin aytaymi? Va boladan keyin ayting. Bularni hozirgi partiyadan 100 ming emas, 200 ming so'mdan o'tib beramiz. O'shanda 3 million 800 ming so'mdan bo'lyaptimi? Shunaqa. Bo'ldi. 3 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha. Hamma 3 ta sariqni qanchaga berib ketasiz? Videoda aytib o'tib ketaverim. 3 ta sariqni oldim deyishdi. Ha. Bunda oldin partiyalarni bir xil qilib beramiz. 4 million so'mdan 3 ta sariqni osalang obunachilar, xudo xolasa o'ta boshqacha bo'ladi. Lekin endi hammani sharoiti har xil. Kimdir sharoit hammasi yetar. Kimdirdiki bitta obunachilar ko'rib turibsizlar, telefon qilinglar, xudo xolasa ukamiz bittami? Bitta qo'ya olsa ham telefon qilaverasiz. Ha. Chunki hamma hali bo'lmaslik kerak. Ko'nglingiz ketdimi? Ukam mashq yo'qdi. Palancha beraman deng. Shunday xudo xolasa ukamiz ishlayni bitiradi. Odiljon bugunga shular bo'ldimi, xudo xolasa? Obunachilar keyingi syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammaning chorvasiga omad.